Bizni kuzatib borayotgan obunachilar uchun bugun foydali kontent. Maroqand Avtolider kompaniyasi ofisiga tashrif buyurganmiz. Bu yoqda 10 yillik tajribaga ega Biznes aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shu sohada akam avtokredit bo'yicha ham, ipoteka kredit xizmatlari bo'yicha ham 10 yillik tajribangiz bor. Ham Samarqand shahridagi gigant kompaniyalardan biri sizni kompaniyangiz hisoblanadi aka. Xizmatlaringiz haqida bizga bir qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Xizmatlarimiz, assalomu alaykum, avvalambor, hurmatli obunachilar. Xizmatlarimiz haqida sizga ma'lumot beradigan bo'lsam, Samarqand viloyatini istalgan hududidan uy joy xarid qilib olib berishimiz mumkin mijozlarimizga va istalgan hududimizda, istalgan hududidagi ko'char ko'chmas mulklarni garovga qo'yib, 1000 dollardan 250 000 dollargacha kredit olishi mumkin. Ha, bu kreditlarimizni foizlari qanaqa bo'ladi aka? 10 000 dollar чисто qarz qoladigan bo'lsa, yiliga 700 dollardan qo'shib qaytaradi. Ha, demak 7 foizga to'g'ri keladi. 7 foizdan. Ha, milliy summaga nisbatan 7 foizdan aylanadi. Milliy so'mimizda. Milliy so'mimizda bo'ladigan bo'lsa, masalan, o'sha 10 million остатка qarzi qoladigan bo'lsa, ana shunga 13 million, 10 millionga 1 million 300, 1 million 400 dan 13, 14 foizdan aylanadigan'i ham bor, to 18 gacha. 14 foizdan, demak 18 foizgacha milliy so'mimizda kredit xizmatlaridan foydalanishi mumkin. Undan tashqari avtomashina, uy joy, istalgan biznes turi uchun siz mana shunaqa tartibda kredit xizmatlarini tavsiya bera olasiz. Tavsiya beraman. Xizmatlar bo'yicha Biznes akamni ofislarini telefon nomerlarini video pastda qoldiraman. Bizlarni nomimizdan desanglar, ancha yordam qilinadigan, услуга larida скидка qilinadigan joylari bor. Arzondan arzon kanalni kuzatishda davom eting.